Yo bura. Oke nima gap? Tinchmi? Sotib oldingizmi? Hech pulga. 2014 6500 dollarga ketdi, oke. Ishini ochib olib, konteyner yoqib ketdilar hoca aka. Hech pulga ketdi. Nech pulga ketdi? Oke, nech pulga sotildi? Sotilmadi. Nech pulga? Yilichi? 1300. Yilichi 2011 5200 dollarga. Mashida dagarlarga. Yo, sotmadim. Nech pulga kirdi? 3800 dollarga. Oho, molatsi. Nech pulga ketdi, oke? 2050. Yilichi 2014 7050 ga zo'r ketibdi-ku. 2001 yil 2700 dollarga ketibdimi? 2012 7000 ga. Kapi bormi 2012? Yo'q, ha? 3700 ga deb tashkil qiling. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qandaysizlar? Do'stlar, hurmatli obunachilar, aka qo'ldan, ko'p qo'ldan endi barchani nima bo'ladi? Mana o'shani kattaroq do'stlar deyman, aka qo'ldan deyman, ko'p qo'ldan deyman. Bu narsaga e'tibor bermaysizlar. Inson albatta o'zini yaqin olgan insonni do'stlar, aka qo'ldan deb murojaat qiladi. Mana shu narsa menga udobniy bo'lgani uchun yoshi kattani bir xil do'stlar deb, do'stim deb o'zini yaqin olib turibsizlar. Mana shunday deyapman. Bu narsaga xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Demak, hurmatli obunachilar, sotilgan avtomobil narxlari manimcha ikkinchi qismini kutayotgan bo'lsanglar kerak. Bugun ozgincha bir 2 kun kechikib chiqyapti. Buning uchun sizlardan uzr so'rayman. Uyda ozgincha ishlar ko'pligi tufayli. Mana endi qurilga montajga pulimni sizga do'stlar, shuni ham ko'rsatib o'taylik degan umiddaman. Agarda videolar yo'qsa, bitta like bosinglar, qolaversa, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldiringlar do'stlar. Xudo xohlasa, ertaga Norin avtomobil bozorida ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, xabaringiz bor, anchadan beri kanalimda sofsavdo.ru internet magazini reklamasini qo'yib kelaman. Mana hozir o'zingizni ko'rib turibsizlar, rezultat bo'lgan insonlar o'zimni o'rtog'im hamda o'zimni jiyanlarim. Soch soqol o'stirgan vositalardan 4 oy davomida ishlatdim, natijani o'zingizni ko'rib turibsizlar. Bu hech qanday podelka emas, original. Rezultati bunda zo'r bo'ldi, ochig'ini aytganda. Semirtiradigan dori mahsulotlaridan 2 kurs olib ichdim, 15 kilo vayso oldim. Semirtiradigan, ozdiradigan, press chiqazadigan, vitiligo kasalliklarga davo bo'ladigan mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 1 soat ichida dastavga qilib yetkazib berishadi. Oke, to'xtatib turinglar, ikkinchi qismga o'g'lay bo'shiga sizlarni. Yilinchi buni? 2019. 2019 nechi pulga ketdi? 7200 ga. Zo'r bo'pti, bozorni belaversam, oke, gap yo'q. Hurmatli obunachilar, sotilgan mashina narxlarining ikkinchi qismini ham boshlab yubordik. Videorolikka bo'lsa bitta like bosib yuborsanglar, vaqti ilhom kelaveradi. Xo'p, iye? Yo, bura. Oke, nima gap? Tinchmi? Sotib oldingizmi? Nechi pulga? 6.5. 6.5 ga? Gap yo'q. 2014 da? 2014. Ko'rishamiz, oke? Xo'p. 2014 6500 dollarga ketdi, oke? 2005. 2005. 40 million bo'lsa sotib yuboramiz. 40 million bo'lsa sotib yuboramiz. Telefon raqamini aytib keting. 93lik 494 6299. Obligatsiya chiqsin. Kelishamiz 40 milliondan, ha? Ha, bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, xo'p. Oke, nechi pulga ketdi? 4000. Yilichi 2008 4000 dollarga ketibdi. Zo'r bo'pti, gap yo'q, malades. O, bratan, qandaysiz? Nechi pulga ketdi? Ketmadi. Nechi bilan qatdi? Bilmas. 78 mi? 84. 84 zo'r bo'pti, gaplashamiz. Tinch bo'ling. 84-yilchiga o'lib berilmadi do'stlar. Xo'p, bu sotilmagan bo'lsa kerak menimcha to'shni. Oke, sotildimi? Hech pulga kirdi. 2800 ga. Yilichi 17. 2017 6800 ga berilmadi. Yumshoq diska bo'ladilar, kraskasi toza. Xo'p, bo'ldi, gap yo'q. Mayitofonni pastlab qo'ying o'zing. Zo'rsiz. Nech pulga kirdi? 2200 yilichi? 82. 82 radnoy zo'r bo'pti. Gap yo'q. Do'stlar, zo'r baho bo'pti. Xo'p, Nexia bir so'raganlarga. Oke, nechi pulga sotildi? Sotilmadi. Nechi pulga? 3100 ga. Yilichi? 96. 96-yil 3100 dollarga berilmadi, do'stlar. Sotilmagan, do'stlar. Xo'p. Nechi pulga ketdi, oke, bu? 8000 ga. 2020 3500 ga. Zo'r bo'pti-yu. Barakasini bersin. Xo'p. Xo'p. Ishini ochib olib, konteyner yoqib ketdilar hoca aka. Nechi pulga ketdi? Sotilmadimi? Nechi pulga kirdi, oke? 20 ga? O, gap yo'q. Barakasi. Xo'p. Nechi pulga ketdi, oke, bu? Sotilmabdi ekan, do'stlar.
Nechpuli ketdi aka? 2050. Yilichi? 2014 7050 ga zo'r ketibdi-ku. 7050 ga. Xo'p. Videosi bor chiqazamiz, aka ko'rishamiz. Xo'p. To'ldimi? Aka Nechpuliga ketdi bu? Yilichi? 2014 mana 66 ga ketyapti aka. Xo'p. Okey, Spark nechpuli gitti? 4600 yilichi? 2017 4600 dollarga do'stlar. Zo'r bo'pti-ku. Xo'p. Okey, o'tavering, to'soldik. Kech qolib ketsang ham o'yinda esa. Okey, sotildimi bu? 2009 nechpuliga? 5000 dollarga. Sotilmagan do'stlar. Sotildimi aka bu? Yilichi 2011 5300 dollarga mashida dagarlarga. Nechpuliga kirdi aka? Nechpuliga? 15 ga. Yilichi 82 1500 dollarga berilmadi. Hoppa. Aka sotildimi? Nechpuliga kirdi? 4000 dollarga berilmadi do'stlar. Aka nechpuliga sotildi bu? 33 ga 2009 mi? Ya 2015 ekan do'stlar, kaltaga borish kerak menimcha. Aka sotildimi? Nechpuliga kirdi? 44 ga berilmayapti do'stlar. Sotilmagan do'stlar. Aka nechpuliga sotildimi? Yilichi 2007 3600 dollarga zo'r sotilibdi-ku. Xo'p. Spark nechpuliga ketdi aka? Yo'q, sotmadim. Nechpuliga kirdi? 3800 dollarga. Oho, malatsi. Как дела, брат? Okey, sotildimi bu? Nechpuliga ketdi? Yilichi? 2001-yil 2700 dollarga ketibdimi? Okey, sotilmadimi? Xo'p. Okey, nechpuliga sotildi? Sparkimi? Ooo, konditsioner yo'qib ketishyapti bular. Nechi puliga ketdi? 6.5 yil ichida 2014 zo'r ketibdi. Aka nechi puliga ketdi bu? 36 yil ichi 2003. Hop. Hop, sotilmagan. Ooo, bosib-bosib qo'ymang, aka. Charchamasdan 2020 sotdingizmi? Ha. Nechi puliga? 9200. Zo'r ketibdi-ku. Yo'q. Aka nechpuliga sotildi bu? 2014 5000. Zo'r ketibdi, gap yo'q. Jagar bo'lavering hamisha. Xo'p do'stlar. Damas nechpuliga ketdi aka? 37.5. Yilichi? 2003 37.5. Krasnoyarsk Tadashkiligo. Iron zo'r ekan aka, lekin boru, maza qildim. Yana bitta qo'yavering, ichaveraman. Bosib-bosib qo'ying. Tomoqlar qirilib ketdi. Nechpuliga ketdi aka? Nechpuliga? Gap yo'q, malades. Oho, Merski uchga mer signal qilib olganmiz aka. Gap yo'q. Bratlar yo'q mana. Nima gap, sotildimi? Sotildi. Nechpuliga? 55 ga. Yilichi? 12. 2012 zo'r ketibdi-ku. Gap yo'q. Videosi bor, chiqasamiz aka. Xo'p. Aka nechpuliga ketdi? 2019. Xo'p. 7800 ga bermadi, toza yurmagan. Toza yurmagan 7800 ga bermadingiz. Gaz pazi bormi? Bor ekan do'stlar, metallar. Nechpuliga sotildi aka? 2009. 3700 dollarga. Xo'p. Nechpuliga ketdi? Yilichi. Gap yo'q. Xo'p. Sotilmadimi? Xo'p. Bo'ldi bo'ldi. Ichim soqqa charchaman. Nechpuliga ketdi aka? Nechpulla? 4000. Yilichi? 97. 97 Nexia 1.2 qilinganmi? Ha, gap yo'q. Tindirib qo'yishdi-ku. Marojnada bo'l, marojna. Aka, sotilmadimi? Nechpuliga?
2012? 7000 ya kapi var mı 2012 ya? Yok he 3700 gidiyorlar şimdi. Hop satılma yan bu yan. Bülü yan.